Aziz dostlar, selamun aleyküm. Xudo xolisa mana Nexia qatorlariga o'tdim. Nexia 1 stalnoy svetda, o'zi stalnoy buxurlari qora. Mana 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Xudo xolisa, mana kapot ochiq holatda turibdi hozir. Bir chekadan ko'rsatib o'taman. O'zingizlar ko'rib fikr mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyaga bemalol qoldirishingiz mumkin. Balon ko'rinishlari yaxshi holatda. Xudo xolisa bu tomondan ham ko'rsatib o'tamiz. O'rtacha holatda ekan aziz do'stlar, balon ko'rinishlari. Oldin bunga sariq skotch yopishtirilgan ekan. Taksida yurganda sariq skotchini keyin shilib chiqarilib yuborgan ekan. Tagi stalnoy svet edi ekan, lekin kraska emas edi ekan. Mana metan gazlari bilan bu xolosa mana ko'rsatib o'tyapman. Akkumulyatorlari yaxshi holatda, xudo xolosa. Aziz do'stlar, bu avtomobilimizda krediti bor. Krediti bilan bir chekadan hozir xudo xolosa tanishtirib chiqaman. Ko'rib o'tasizlar. Mana aziz do'stlar, orqa ko'rinishlari. Xo'p, mana 100 talik temir gaz balonlari bor. Nexia'ni mana orqa tomoni, orqa tomonining ko'rinishlari ko'rsatib o'tamiz. Yaxshi holatda. Xudo xolosa, mana pistonlari turibdi. Yopilishlari ham yaxshi holatda, xudo xolosa. Aziz do'stlar, oynani ko'tarib tushirib, mana bu joydan nima qila olamiz? Kerakli narsalaringizni mayga solib qo'yasizlar, xudo xolosa. Prosta anaqa bir-birlarga anaqa kanaqa yomon anaqa bo'lib qolmanglar, ko'ringiz to'qqiz o'zim akam o'g'li. Xo'p, aziz do'stlar, mana ichki salonini xudo xolosa ko'rsatib o'tamiz. 682 ming yurgan akamashi. 682 ming yurgan, mana yo'l rollari gidravlika, xudo xolosa audio sistemalari yaxshi. Torpedalar hiç kanakası çilinip netmegen, yaxşı xolatta, xudo xolosa mana makkamekan. Apşipkalar ham yaxşı xolatta, xudo xolosa aziz dostlar. Telefon qilib, Nexia birga qiziqqanlar bo'lsa, bemalol olib ketishingiz mumkin. Aka, buni motor rasxodlari yo'q. Qadovoylari yaxshi, xudo xolosa. Aziz dostlar, krediti necha oy deyapsiz aka, necha puldan boshlanadi? Bir ko'rsatib qo'yaymi? Aziz dostlar, mana orqa ko'rinishlari. Xo'p, mana aziz dostlar, kreditiga keladigan bo'lsak, 4 oyi to'lanibdi. 1 million 976, 1 million 834, 1 million 855, 1 million 720 to'langan aziz dostlar. 1 million 766 mingdan to'lab boriladi. Oxiri 918 ming bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ay. 20 ay to'lanadi, xudo xolosa. Summalarini ko'rsatib o'tdik. Aka, Nexia'ning qancha kami bor? Xudo xolosa, necha pulga berib yuboramiz real xaridorlarga? Kreditni ko'rsatib o'tdim. 2 ming kami bor. 1,5 da atrofida butadim bitmaydimi? Tepasiga yumalasa-chi ozgina? Xudo xolosa, mashina qayerda ekan aka? Sharxonning mashinasi. Xudo xolosa aziz do'stlar, Nexia 1 mana krediti bor. Xudo xolosa 2000 kami bor deyilyapti. Bu yerga kelishiga bog'liq kreditlarni ko'rsatib o'tdim. To'laysizlar 2 yilga aka. 2 yil mobaynida to'lab borasizlar. Nexia 1 avtomobil, xudo xolosa o'zingizlarga qoladi. Aka, sizga nomringizni aytib qo'ysangiz. 99lik 050 31 75. Xo'p, bo'ladi aka, bo'lmasa bozoringizni bersin, rahmat. Kredit masalalarida hech qanaqa muammo bo'lmaydi aka, o'zingiz nomingizda hammasi aka, mashina ham o'zingiz nomingizda, xudo xolosa. Xo'p, bo'ladi aka, rahmat katta. Xo'p aziz do'stlar, mana Nexia 2 avtomobil 2014-yilda ishlab chiqarilgan. CV svetda, xudo xolosa delfin svet deb aytilinadi. Balon ko'rinishlari yaxshi holatda. Mana uzoqdan ham o'zi bilinib turibdi. Hozir mana hamma joylarini xudo xolosa bir chekadan syomka qilib boryapman. Video davomida pauzani ezib ko'rib bora olasizlar. Gazlari yo'q ekan aka.
и пропан экан. Бу пропанга пропанга канча куйса канча жүрөт? Бу нечтелик бу пропан? Расим менен 450 500 жүрөт. Жок э? 45. Неч пул? Бензин сиңген. А. Аҳолиники барбы? 28. Аха. 450. Аха. Ашыны берип алып келгенден соң куйуп алады, жүрө алады, э? Ака, буни кираскалары кайрларында бар? Kapotga jinday ishlov beriladi. Oldin sepilmaganda yaxshi holatda bo'lgan, to'g'rimi? Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q, hamma joyi butun. 10 eshik bilan 10 kiriladi, aka. Aziz do'stlar, mana shu eshik bilan mana shu kiriladi. Ozgina kiraskalari bor ekan. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, mana motor ayblarini ko'rib o'tyapmiz. Xudo xolosa gidravlika, akkumulyatorlari yaxshi holatda. Chekadan syomka qilamiz. Ko'radigan akaxon ukaxonlarimiz mana bemalol ko'rib qolaveradi. Aziz do'stlar, mana bu joydan ligirovkalar bo'lmaydi, xudo xolosa mana joylariga rezinkalarni yopishtirib qo'yib, yumshoqroq ochilib yopilish uchun. Xo'p. Salon ko'rinishlari yaxshi audio sistema. 5 talik korobka, torpeda o'zini radmoy holatida, mana obshipkalarini ko'rib boryapsizlar. Mana chexollarni ham solib qo'yibdi, xudo xolosa. Orqa ko'rinishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana kalonkalari ham bor ekan. Ja unaqa yomon holatda emas. Aka bu qancha yurgan? 400 chimta. 400 atrofida yurgan, kilometri motor rasxoti yo'q, hada o'ylari yaxshi. Necha pulga bitib ketadi aka? Necha pulga real hadolarga 5000 kami bor. Xo'p bo'ladi aka, bo'lmasa Sivyasga nomingizni aytib qo'ysangiz. 94lik 439 20 80. Xo'p bo'ladi aka, rahmat, bozoringizga bersin. Aziz do'stlar, mana Nexia 1 sariq rangda. Xudo xolosa bir chekadan syomka qilib o'tamiz. Balon ko'rinishlari yaxshi. Kira qilaman deydigan odamlar bo'ladigan bo'lsa, akukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu Nexia'ni oladigan bo'lsa, hozir so'rab o'tamiz. Aka, buni shunday sizdan oladi-yu, kiraga chiqib keta oladi. Litsenziyalari bor. Uyushmaga a'zo bo'lgan. Aha. 1053 raqamiga telefon qilsak, sizga tushoramiz ekanda. Xo'p, mana Pony Lux aziz do'stlar, sidinalari ham yaxshi holatda, xudo xolosa. Mana rollari ham yumshoq, 395 ming yurgan gidravlika. 395 ming yurganmi? Mana shu yurgan holat, xudo xolosa. Qaytarilmagan ishlasi bo'lmagan. Xo'p bo'ladi. Aziz do'stlar, torpedalari yaxshi, xudo xolosa audio sistema, obshipkalari ham mana. Pioner magnitofon, pioner kolonka, hamma joylari yaxshi deb aytilyapti, xudo xolosa. Aziz do'stlar, mana oldi ko'rinishlari, akkumulyatorlarimiz yaxshi, gidravlika, mana sonus, xudo xolosa, balonlar 100 talik bo'lsa kerak, aka, gaz balonlar. 100 talik metan gaz balonlari ham bor, xudo xolosa. Bu nech pul endi, aka, narxi? 3700 kami bor. 3700 kami bor. Real xaridorlargachi 3-ta atrofda bitib ketadi, xudo xolosa. Orqa ko'rinishlarini ham ko'rib o'tamiz. Mana aytib o'tdik, xudo xolosa 100 talik temir balon. Yaxshi, xudo xolosa. Zapaskalari bor aka? Yo'q, zapaskasi yo'q ekan. Zapaska balon oladi, oladigan odam. Aka, narxini aytib o'tdik, xudo xolosa bo'lmasa Sivyasga raqamingizni aytib qo'ysangiz. 90lik 220 24 14. Qayerda mashinasi aka? Uzumzor Piyospa. Uzumzor Piyospa. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Xo'p bo'ladi aka. Aka, buni hech qanaqa nimalari yo'q. Motor rasxod, hadavoy yaxshi, u yerlari, ashyolarni so'ramay qo'yibsiz aka. Mayli aka, rahmat. Xo'p bo'ladi. Xo'p.